Uy qurish, usta ishlatish, qurilish xom ashyolari bozoriga yugurish. Bu tashvishlarni o'ylab, undan ko'ra tayyor uyni sotib olganim yaxshi degan qarorga keldingizmi? U holda ekran qarshisiga qulayroq joylashib olib, televizor ovozini balandroq qiling, chunki sizga uy xaridida ko'mak beruvchi Xayrli bo'lsin dasturi efirda. Bugun ham talablarga binoan yangi qurilgan hovlili uy-joylar bilan sizni tanishtiramiz. Shahnozaxon, halim topmadingizmi uy? Yo'q, hali ham topmadim. Shuning uchun yana sizga murojaat qildim. Chunki ozgina qaysarligim uchun ham o'tgan safarga ozgina qimmatli qilish, shunga boshqa o'ylar ko'rsatdim. O'sha sizni iqtisodiy taraflama sizga to'g'ri kelmaganini bilaman. O'tgan safar sal qimmatli qildi, lekin sizga joy yoqdi. Baribir taqdir taqozosiga tan berib sizni o'sha qo'lingizdagi bor sarmoyaga olaman deganingiz uchun sizga mana ixchamroq uy ko'rsatamiz. Bu 4-2 sotk maydonga joylab qurilgan xonadan 7-ta xonadan iborat. Kirib men sizga hozir tanishtiraman. Birinchi etajdan boshlaymiz. Bular dugonalaringizmi deyman? Bu dugonalarim, maslahatga olib keldim, jiyanlarim. Yaxshi. Bunisi dugonam. Shunga bilem ko'rsa. Mutaxassislarimiz esa o'sha-o'sha, faqat Xurshid Ibodullayev joylarda emaslar. Demak, bugun Shamsiddin Tojiqulovga katta mas'uliyat yuklaymiz. Xo'sh, birinchi tanishadigan uyimiz haqida nima deya olasiz? Qolimiz Yunusobod tumaniga qarashli bo'lib, 3 sotk maydonga qurilgan 250 kvadrat metrdan iborat. Darvoqa, xaridorimiz Shahnoza Qobilova ham sizga tanish. Ular hali hamon uy izlashda davom etyaptilar. Yo, hali ham uy topmadim. Mana shu stilani ko'rsatuvlarga murojaat qildim yana. Birinchi qaysi xonadan boshlaylik? Ayollarga yoqadigan xona? Xona kuchni. Ha, oshxona. Mana bu birinchi etajdagi oshxona. Ixchamgina, kafillari qilingan, faqat mebellarini hali qo'yilmagan. Endi qo'yilar, chunki mebel qo'yilmagan sababi odam yashamaganini ham biling dedim-da, yangiligini, uyda uchastkani, xuddi hamma narsa bo'lsa, odam yashagan, yashamagan ikkilanib qolasiz-ku. Yo'da mebellar qo'yilmagan, o'shanga uchastka yangi, hali odam yashamagan. Mana patologlari ham o'ziga yarasha oshxonani dizaynidan bo'lganda patologlari ham. Shamsiniki pastlari kafil qilingan. Ha, kafil qilingan. Bitta xavotirli joy yo'q, istiqbol o'tkazilgan. Boshqa xonani ham ko'ramiz, nari xonalarni. Birinchi etajda ikkita yotoqxona mavjud. Bu mana birinchi yotoqxona. Agar xohlasangiz, bolalar uchun yotoqxona qilsangiz bo'ladi yoki mehmonlar uchun yotoqxona qilsa bo'ladi. Endi mehmonlar ikkinchi etajga chiqishga qiynalib, qiyinchilik tug'dirmasin deb yoshi katta, yoshi ulug'lar kelishi mumkin. Mana devorlari ham tekis, mana bularning dizayni klassikka yaqinroq, lekin skromniroq. Ja ko'p klassikga urg'u berilmaganda bu yerda. Yaxshi ixchamgina. Ha, ixchamgina birinchi xonasi bu 5 metrga 3.5. Yaxshi. Endi narigi xonani ko'rsam hozir. Yotoqxona bu ancha hajmi kattaroq buni. 5 metrga 4.5 metr hajmga ega. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi yotoqxona bilan ikkinchi xonani abo'ylari ham har xil, ikki xil. Bu rang yashilga yaqinroq rang bo'lib, odam dam oladigan rang. Atom tushgan ekan. Ha, quyosh bemalol tushadi, oynalarni katta-katta qilgan, radiatorlar ham sifatlilari o'rnatilgan. Patologlari ham ko'ryapsiz. Har bitta uyga o'tiblanadi. Balandroq. Shamsiddin aka? Yo, asosan kafel qo'yilgan joylarda o'sha istiqbola o'tkazilgan. Endi sizga birinchi etajdagi ikkita yotoqxonani ko'rsatdim. Endi hammomga savol tug'iladi, hammom qayerda deb. Albatta hammom ham bor, yaxshigina kattaroq. Mana bu birinchi etajdagi hammom. Mana dushovka kabina qo'yilgan. Shahnozaxon, sizni oilangizga bo'ladi deb o'ylayman. Yaxshi ekan, Shahnozaxon aka. Yaxshi. Ranglari ham oq qilib berdi. Endi oshxonada, hammomda to'q rang bo'lsa, menimcha to'g'ri kelmaydi. Har bitta dizayner ham
iloji boricha oshxonani, xonmonni yorug'roq qilishadi. Birinchi etajdagi mehmonxona. Ana zal. Ko'rib turibsiz, mehmonlaringiz qancha mehmon kelsa ham tortinmasdan chaqiraverasiz. Yaxshi. Bemalol chaqirasiz, ana kattaroq mehmonxona. Aboylarim endi mehmonxonaga moslab qo'yilganda endi bu italyanskiy, germanskiy aboylar qo'yilgan. Lekin o'sha aboylarga moslab dizaynni gullari ham o'shanga mos tushgan. Tepadagi patologda gullari ham o'shanga mos tushgan. Ko'rib turibsiz, ortiqcha narsa yo'q. Ortiqcha dabdaba ham yo'q. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Mazkur uyning shiftlari bugungi kunda ancha kamyob bo'lib qolgan ganchli bezaklarga ega. Mana bu zinalari mana tabiiy yong'oqdan qilingan zinalari sifatli ko'tarilish ham osonroq. Balandroq qilib qurilmaganda osonroq. O'zbekona mahalla o'zbekcha yo'nalishda qurilgan. Quyosh vitamini D vitamin kerak bo'lsa, albatta quyosh nuridan toblanish kerak. Mana bu uyingizda doim quyosh tushib turadi bu oynadan. Ikkinchi qavatga ham, birinchi qavatga ham. Va nihoyat mana zalda oxirgi zalni ko'rsataman. O'zi ikkita zal bor. Uyda mehmonxona. Mana bu ikkinchi qavatdagi mehmonxona. Ikkinchi qavatdagi mehmonxona ham birinchi qavatga qaraganda ancha yorug'roq. To'g'rimi ko'rdingizmi? Birinchi qavatdan ancha yorug'roq. Lekin patolog dizaynlari o'xshash. O'shanga o'xshab ikkita oyna qo'yilgan, bu yerda ham yaxshi sifatli radiatorlar o'rnatilgan. Eshiklari ham mana ko'rib turibsiz, og'irroq, sifatli. Nima eshik materiali? MDF'dan qilingan, yog'ochdan qilingan, toza yog'ochdan qilingan. Zamoklari ham yaxshi, ishlashi yaxshi zamoklarini. Nima deydi? Bu asosan uyga kelganda odam nimaga e'tibor berish kerakki, o'sha bir-biriga o'sha moslab qo'yilganligiga. Mana eshiklar rangi bir-biriga moslangan, chunki bu chalg'itmaydi-da. Dizayn o'shanga mos bo'lsa qancha yaxshi. Har xil rang qutishsiz bo'lmaydi. Yaxshi ekan bu xonamiz. Yana tepada nechta xona joylashgan? Tepada mana narigi xonalarni ham ko'rsataman. Tepaning o'zida 4 ta xona bor. Mana bu yotoqxona. Yana bitta yotoq. Xohlasangiz o'zingiz uchun, xohlasangiz farzandlaringiz uchun, xohlasangiz mehmonlar uchun. Bu yerda ham ajoyib aboylar qo'yilgan. Mana hozir chiroqni yoqib ko'raylik. Xonasi shukrligi ma'qul, chunki biz endi Samarqandlilarda bilasiz, mehmondo'st. O'zbek xalqi mehmondo'st xalq o'zi. Qancha xonamiz bo'lsa, shuncha yaxshi. Endi bu yerda ham patolog ranglari bilan aboylarning ranglari bir xil qilingan, to'q emas, juda ham och emas, o'rtacha rangda odamning kayfiyatini ko'taradigan ranglar. Asosan oynalar katta-katta qo'yilganda, chunki deganda boyagi hali aytgan o'tganda qorong'ulikdan ko'ra yorug'lik yaxshi. Yaxshi. Yana bormi xona? Narigi xonaga kiramiz, yotoqxonaga. Mana bu yotoqxona o'sha hozirgi yotoqxona bilan hajmi bir xil, lekin bu ancha yorug'roq. E'tibor bergan bo'lsangiz, oynalari ham kattaroq, ana patologlari ham yaxshi dizayn qilingan. Yo, yaxshi, chiroyli. Qanaqa savollaringiz bor? Savollaringiz bo'lsa bemalol. Endi siz ham adashmasam 2 oydan beri uy qarab yuribsiz. O'sha birinchi ko'rsatgan uyimiz sizga ma'qul keldi, endi iqtisodiy taraflarga to'g'ri kelmagani uchun, lekin bu uchastka ham 2 qavat podvoli bor. Lekin o'sha xonadonda yarim narxi. To'g'ri. Chunki o'tgan safar ko'rganim uchun mablag' ham to'g'ri kelmaganligi uchun bu uyda menimcha yoqdi. Har bitta ko'rsatuvimizni qarab boryapsiz, kuzatib boryapsiz, har bitta kuzatib. Qoldirmasdan. Shoshilmang, hozir bu xonadan yoqdi deb shoshilmang, chunki deganda sizga bundan ham yaxshi nima tayyorlab qo'yganman, chunki men sizning injiqligingizni juda yaxshi bilaman.
o'shanga yana bitta yevropeyskiroq xonani tayyorlab qo'yganman sizga. Xommam, ikkinchi qavatdagi xommam. Endi siz bu nimaga kichkinaroq deb oldindan qaror chiqarmang, chunki tepada ikkita xommam bor. Ha, bu alohida alohida yana mehmonlar uchun yoki farzandlaringiz uchun, oila uchun ham alohida yotoqxonani yonginasidan xomon qilganmiz. Hozir ko'rsataman sizga. Mana buni ham ranglari e'tibor berganmisiz, ko'proq yaxshi rangda berilgan bu uyga. Yorug' yorug' ranglar. Ha. Odamga yoqadigan, odamda asabiga tegmaydigan ranglar. Asosiysi yotoqxona oilaviy yotoqxonaga kiramiz. Asosiy yotoqxona oilaviy yotoqxonaga kiramiz. Mana bu ko'rib turganingizdek, keng, kattaroq oilaviy yotoqxona. Bu yerda abuylarni ham ko'rib turibsiz. Ular boshqa xonalardan farqliroq. Yorug' tushib turadi. Har bitta xonada men hali ko'rsatmadim, havo tortadigan vitishka qo'yilgan. Bu yerda endi qarang, bu yerda pollarida issiq pol o'tkazilmagan, issiq pol tizimi o'tkazilmagan, chunki nima uchun ikkinchi qavat zax bo'lmaydi. Polda tegidan o'zini machalkasi bor, issiq qalinroqdan qo'yilgan. O'zi tarketni o'zi 1-2 santimetrda uni o'sha qurilish mollari sotadiganlar yaxshi tushunadi bu narsani. Ulardan maslahat olsangiz ham bo'ladi, qanaqa tarket qo'yilgan. Mana kulunchilari ham eshik rangidan qo'yilib, chiroyli qilib aboy bilan polda ajratib turibdi. O'shanda aboy ko'rinadi-da. Har bitta xonaga quyosh tushar ekan. Bo'lsa, shunisi yo'q. Vitamin D sizda serob bo'ladi. Ha, vitamin D ko'p bo'ladi. Mana bu ikkinchi qavatdagi yotoqxonani yonginasi joylashgan hammam. Buni ko'ryapsiz, mana dushoy kabina qo'yilgan. Bu yerda istiqbol tizimi o'rnatilgan. Rakovina unitasi hammasi. Buni hajmi ancha kattaroq. Birinchi ko'rgan hammomdan ancha kattaroq. Ikkinchi etajdagi xonalar nihoyasiga yetdi. Shahnozaxon, mana uy bilan tanishtirdim sizni. Endi uyda yuragi hisoblanadigan yertolaga kiramiz, podvolga, ya'ni podvolda xonalar bor. Hozir xonalar bilan ko'rsataman. Issiqlik tizimlarini boshlanish nuqtasi o'sha yerda. Asosiy bu yerda podvolda ikkita asosiy katta-katta xona bor. Buni o'zingiz uchun xohlasangiz ofis qilib qo'yishingiz mumkin. Kasbingiz nima edi? Stilistda adashmasam. Stilist. Klientlaringiz ko'pligidan mana bitta xona qilib qo'ysangiz bo'ladi podvoldan. Mana ko'rsataman sizga mana. Mana o'zingiz uchun yana qarindoshlaringiz keladi, do'konlaringiz keladi, ishxonada bo'lmagan paytingizda ham uyingizga chaqiraverasiz. Sharoit qilib qo'yganman deb. Mana shu yerda ham chiroyligina o'zingizga mos stilistlarni xonasida sharoit qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yaxshi ekan podval bo'lsa ham, qarang Shamsiddin aka, issiqqina ekan. Podval bo'lgani bilan ha, yo'q, bu yerda ham issiq ham bu yerda kavralan to'shalganda qalin kavralan bilan yopilgan, mana oyog'ingizga yumshoq turib gilamga o'xshab. Bu yerda gilam ham shart emas. Aboylari ham chiroyli. Hech kim ko'rib buni podval deb o'ylamaydi. Yaxshigina kvartiradan kam joy yo'q. Shinamgina yana uni yoqadigan taraflari, podvollari ham bor. Podvollari katta ekan. Bu yerda mana shu umuman mana shu hovlini issiqlik bilan issiq suv, sovuq suv hammasi boshlanish nuqtasi mana shu joyda radiatorlarga yuboradigan qurilmalar mana shu yerda joylashgan. Mana shu yerdan boriladi podvoldan. Hammasi sifatli issiq qo'yilgan. Mana ko'rib turibsiz, tuyoqli polga alohida qilingan. Keyin mana bu narsa ham qo'yilgan. Bu nima uchun qo'yilgan? Bu svetniki, chunki deganda bu qurilmaga har xil vatta tok kelgan paytida bu bir xil me'yorida tokni o'tkazib beradigan qurilma. Tokni bir xilda ushlab turadi. Yo'q, yaxshi Shamsiddin aka, kuratni qilingan ekan bu xonadonimiz. Ana endi ikkinchi hovli tomon yo'l olamiz. Xo'sh, u qayerda joylashgan? Xaridorimiz faqat Yunusobod rayonidan so'ragani uchun Yunusobod tumanida ikkita hovli ko'rsatishga harakat qildik.
bu hovli mana ko'rib turibsiz. Bemalol 8 ta mashina kiradi. Ko'ryapsizmi? Chiroyli uzunligi. O'zi ham oq, yorug'roq, yevropeyskiy usulda qilingan. Endi bu high-tech deb remont uslubi high-tech deyiladi. Patologlarni natijna qilingan, qora natijna qilingan. Chunki yonlari oq bo'lgani uchun shunaqa natijna qilingan. Mana bu hovli bu 3.5 sotka qurilgan. Umumiy maydoni 3.5 sotka. Mana lekin bitta narsasi yaxshi qilingan, udobniy qilingan nima uchun? Hovliga joy qoldirilgan, kattaroq yashil maydon qilsiz bo'ladi, daraxtlar eksiz bo'ladi, chim eksiz bo'ladi. Mana bu yozgi boshxonasi hali butunlay ta'mirdan chiqmagan. Endi ta'mirlanish jarayoni ketyapti. Buni albatta sizga bitkazib beriladi. Yo, yaxshi ekan. Ana o'tgan safar menga bitta hovli ko'rsatgandingizki, qimmat Maksim Gorkiy tarafda. O'shanga fasoni o'shib ketar ekan. O'shib ketadi. Uyga kiraylik, ko'cha emasga sovib qoldi. Ikkinchi uyga keladigan bo'lsak, bu hovli ham Yunusobod tumaniga qarashli bo'lib, ikkalasi ham oralig'i, masofasi ko'p uzoq emas, bir-biriga yaqin. Birinchi qavatdagi zal. Ortiqcha gul, ortiqcha tiyaga, unaqa narsalar qo'yilmaydi bunda. Mana ko'rib turibsiz, hamma joy rangi bir xil, faqat oynalar bilan eshiklarda rangi ajralib turibdi. Yaxshi, chiroyli. Pollari utepleniy mi shunisidan aka? Pol hammasi bu yerda utepleniy emas, ayrim xonalarda issiqlik tizimi o'rnatilgan. Aboylari ham mana ko'ryapsiz, необычный. Nima deydi? Uchimcha joyda topa olmaysiz bu aboylardan. Stik bildirmaydi. O'sha yopishtirganda ham bir-biriga ulangan joyi ham yaxshi stik bildirmaydi. Mana bu yerdagi dizaynni ko'ryapsiz. Bu dekoratsiya. Dekoratsiya qilib, uni har birta o'sha chizig'ining orasida yorug'lik boshlamalari o'rnatilgan. Chunki o'ziga xos dizayni. O'shacha high-tech uslubi o'shansi bilan ajralib turadi. Mana lustralar ham o'shanga mos. Endi bu xonaga kiramiz. Haytek uslubida qurilgan deb maqtagan uyingiz shu ekanda, undagi qandillarni o'ta zamonaviy desa bo'ladi. Bu hozir zal bo'ladi. Ha, bu zal. Mana bu xona qishki oshxona. Ha, bu yerda hali mebellar qo'yilmagan. Birinchi hovlida ko'rganimizda mebel qo'yilmagandi. Bu yerda ham qo'yilmagan, hali bu yerda odam kirib yashamagan sababli mebel qo'yilmadi. Kafirlar ham mana chiroyli high-tech stilda qo'yilgan kafirlar. Oshxonamiz ham oshxonamiz ozgina kichkinaroq ekan. Yo'q, hajmi endiga sal kichkinaroq, lekin uzunligi yaxshi. Hovlini bemalol ko'rasiz, mana oynalar ham, panorama oynalar qo'yilgan. Bemalol tashqariga chiqib bo'lmaydi. Bu yerda faqat oyna, mana hovlini bemalol ko'rasiz, chunki hovlida daraxtlar ekiladi, gazon ekiladi, yozgi oshxona. Hamma narsadan qarab turasiz, bitta hammasi ko'rinadi. High-tech usulida qilingan hovlini ko'rsatdik, yotoqxona. E'tibor bergan bo'lsangiz, xuddi gasinsa kirib qoldim deb o'ylayapsiz. Ha, hozir shunga qarab o'tirgandim. Mana bu dekoratsiyalari rosa chiroyli berilgan ekan. Bu menimcha divan turadigan joy bo'lsa. Ha, bu yerda o'sha divan qo'yiladi, mana bu bosh tarafi zamonaviy ko'rinishga ega, mana ko'rib turibsiz, rezetkalarga ham qilingan. Endi sizga ko'p narsani tushuntirib beraman. To'g'risi, tomog'im og'rigan sababli ko'p gapirmayapman sizga. Yo'q, o'zim tushunib olyapman. Endi mana bugun efirda faqat bitta o'zimga qolib ketdi, to'g'risi, qurshdagasiz, qurshdaga ayrim sabablarga ko'ra kela olmadim. Menga ozgina qiyinchilik bo'ldi. Radiatorlarda ham ko'rasizmi, yangicha stilda qurilgan. Juda ham chiroyli va ixcham. To'g'ri. Bu yerda yotoqxonada hammom obizatlini bor, bu yerda ham o'sha o'tgan safarga hovliga qarab bunda yo'q ekan demaysizda, bunda ham bor. Ko'rdim. Chiroyli shamsa ekan. Dush va kabinalar qo'yasiz. 7 ta xonasi mavjud, 3 ta hammom joylashtirilgan. Isbot uchun buni o'zini qopqog'i bor-da, olib qo'yganmiz.
poldagi issiqlik tizimi o'rnatilganligini sizga isbotlash uchun mana shuni ko'rsatyapman. Bilasizki, injiqligimni tushamsiz. O'shaning uchun ko'rsatyapman sizga. Ishonmaydigan odatingiz bor sizda. Qarang, mana zinadan ko'tarishingiz bilan odamning kayfiyati ko'tariladi, chunki baribir oq rang boshlashadi. Nima deydi? Uy remontini qilsa o'zi ko'pchilikka oq rangni men taklif qilgan bo'lardim. Ko'ngilda. Mana bu yerda ham fotologlar ham dizayni chiroyli, o'ziga xos high tekstilda bo'lgan oq devorlar ham oq. Mana zinalarda hatto o'sha ustunchalari ham oq qilingan. Mana bu xona birinchi ko'rsatgan birinchi qavatdagi mehmonxonani ikkinchisi. Xuddi o'sha ikkinchi qavatdagi o'shani ikkinchi qavatdagi mehmonxona. 3 ta mana kichkina-kichkina oyna hisoblaganda 3 ta oyna yorug'lik bemalol ta'minlab beradi. Mana radiatorlari ham hajmi kattaroq o'rnatilgan. Mana mana bu xona bu ham bir yotoqxona o'rnida. Agar xohlasangiz, o'zingizga yotoqxona qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, bolalarga yotoqxona qilsangiz bo'ladi. Endi yana bitta qiziq joyi yotoqxonadan tashqariga chiqadigan balkonim bor ekan. Qani ko'ramiz, o'xshamsizmi? Yunusobodning mahallalarini tomosha qilish uchun olasiz. Chiroyli ekan, o'xshamsizmi ekan bu taraflar. Agar yaratsa sizga taklif, mana dugonalaringiz yoningizda. Birontasiga taklif qilishingiz mumkin. Yonidagi hovli ham bir xil stilda qurilgan. Xolasa u hovli ham sotiladi. Ikkalasi ham bir xil ha, fasonlari. Yaxshi ekan, chiroyli qurilgan ekan. Bu hovlida yon atrofda magazin, restoran, kafelar, ko'ngilochar bog'lar, masalan, botanika bog'i, hayvonot bog'i, akvapark deymiz, o'quv yurtlari mavjud. O'zgacha dizaynga ega bolalar xonasi desak adashmaymiz. Mana bu yerda ko'ryapsiz, haqiqiy bolalar xonasida mana abo'ylarda, kraskalarda mana o'zingizga yarasha dizayn qilib qo'yilgan. Bolalar zerikmaydigan xona. Mana bu yerda bolalar xonasidan ham balkon chiqqan. Oynalari panorama. Bu yerdan bemalol hovlini tomosha qilsa bo'ladi. Mana haqiqiy hovliga qaratilgan. Hovliga qaratilgan, hovlidagi har bitta narsa ko'rinadi. Hovli 3,5 sotik bo'lgani bilan bag'ri keng hovlida. Mana xonalarda barakaliligini ko'ryapsizmi? Bu xonaning kattaligini qaranglar. Mana bu kiyimiladigan garderob. Garderob kiyimlar biladigan eng bu hovlidagi bu uydagi eng katta yotoqxona mana shu xona bo'lishadi. Mana shu xonada bemalol o'zbekcha narsasi ko'p bilasiz. O'zbekni ko'chganda ko'rdingiz-ku? Sepini yoyganda ko'rdim. Ha, o'sha o'zbekcha narsalarni olib kelib qo'ysangiz ham bu yerda bemalol joy yetarli. Bu ham haytak usulda qurilgan. Hammasi haytak usulda qurilgan. Fasonlari ham juda chiroyli ko'rinib turibsizki. Endi nima deydi? Bu yerda ortiqcha narsa yo'q. Odamni nima deydi, qiynaydigan bir gul, naqsh, har xil narsa qilinmagan, akkuratni qilingan. Bu yerda xonam bor. Katta hovlida ham. Ichida joylashgan yotoqxonani. Hammani yotoqxonani ichida. Mana mana bu hammom. Hammom ham kattaroq. Mana kafillari ko'rinishi haytaksindagi kafillar bilan shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Bitta dush va kabina qo'yiladi. Qo'ymasangiz ham bo'ladi. Mana bu hammomga qo'yilgan eshiklar ham suv o'tkazmaydigan o'shanaqangi maxsus material qo'yilgan. Narigi boshqa eshiklari ham yaxshi sifatli Rossiyada tayyor keladi bu eshiklar. Bizda qilinmaydi, Rossiyada tayyor keladi zakazga o'shani qo'yilgan. Baribir zavoddan chiqqan eshiklar boshqacha. Albatta, barcha uchun hozir uylarning narxi qiziq bo'lsa kerak. Xo'sh, Yunusobod tumanidagi birinchi uyning umumiy maydoni 3 sotix bo'lib, yashash maydoni 250 kvadrat metrni tashkil etadi. Uning 1 kvadrat metri bahosi 7 million so'm. Yunusobod tumanidagi ikkinchi uy ham 3 sotix maydonga qurilgan bo'lib, undagi yashash joyi 250 kvadrat metrni tashkil etadi. Uning 1 kvadrat metri bahosi 7,5 million so'mdan belgilangan. Nima bo'ldi endi? Qaysi biri ko'proq yuragingizga jiz o'tgani? Qaysi biri yoqib turibdi? Endi yuraverasizmi? 2 oydan buyon uy qidirasiz. O'zaro siz injiqligimni sizda bezovta qildim. Menga mana shu uy ma'qul bo'ldi, Shamsiddin aka. Chunki bu Yunusobod rayonida o'zim turganim uchun Yunusobod rayoni yoqadi menga. Boshqa rayonga qaraganda
Shuchun, ha mahallasi ham kirib kelishlari hamma taraflama menga ma'qul. Shahnoza opa uy bilan tanishuv tugadi. Endi qaroringizni eshitamiz. Yoki bugun ham savdoimiz pishmaydimi? Xaridorimizga ikkinchi hovli juda ham yoqdi deb o'ylayman. Chunki ikkinchi hovli haqiqatan yorug' va sifatli hovlini ko'rinishi, mashinalarni ko'proq kirishi ham ularga yoqib turibdi. Birinchi uyga qaraganda hozirki men ikkinchi ko'rgan uyim haytaki yo'nalishidagi rosa yoqdi. Fasonlari, qurilishlari hozirgi zamonaviy. Umid qilamizki, bu safar fikringizdan qaytib qolmaysiz. Tanlagan uyingiz siz uchun xayrli bo'lsin.